Assalomu alaykum. Sizlar Mr. English Academy'sining yosh uchun maxsus mavzulashtirilgan audiosini tinglamoqdasiz. Demak, bugungi o'tadigan mavzuimiz juda ham qiziq mavzulardan. Hayotda ko'p to'qnash kelamiz bu zamonga yoki bu formulaga. Lekin buni ishlatilish qoidasini juda ko'pchiligimiz bilmaymiz. Bugun esa shuni bildirishga harakat qilamiz. Ya'ni 20 unit passive voice. O'zbek tilida majhul nisbat deb yuritiladi. Endi bu passive voice'ni tushunish uchun masalan o'tgan zamonlardan bu farq qiladi. Farqli tomoni shundaki biz o'tgan zamonlarda barcha e'tiborni yoki o'zimizning tilida aytganda ochkoni deymizmi? Ochkoni shaxsga, ya'ni subjektga qaratgan bo'lsak, gapning egasiga qaratgan bo'lsak, endi bunda e'tiborni gapning egasiga emas, gapni obyektiga qaratamiz. Ya'ni biz ko'rardik doim formulalarda umumiy formula demak subject verb komplementar holatda kelardi. Endi bu komplementarda biz o'zimiz o'ylab topganmiz. To'ldiruvchi deb, ya'ni umumiy hamma narsa shuning ichiga kirib ketsin degan ma'noda. Lekin bu komplementar o'rnida juda ko'p vaziyatda aslida object keladi, ya'ni obyekt. Masalaning mohiyati qaratilgan tomon obyekt hisoblanadi. Masalan, men xonamni tozaladim desak, bu yerda men ega, xonam obyekt bo'lyapti. Qayerni tozaladim? Xonamni tozaladi. Kim tozaladi? Men tozaladim. To'g'rimi? Ya'ni obyekt nimaligini tushuntirish uchun aytdi bu narsani. U yoki u bog'ga ketdi. Bu yerda u subjekt, bog' obyekt, ya'ni qayoqqa ketdi? Bog'ga ketdi. Demak, bu obyekt bo'ladi. Ingliz tilida obyekt deyiladi. Bugungi mavzuyimiz boshqa zamonlardan farqli ravishda e'tiborni yuqorida aytib o'tganimizdek, subjektga emas, obyektga qaratadi. Ya'ni subjekt bo'lmaydi bu zamonda. 90% holat deb hozircha olib qarasak ham bo'laveradi, ya'ni bo'lmaydi desak ham. Kitobga ham qaraydigan bo'lsak, it is done. Mana juda ham qiziq formula hosil bo'lyapti. Ya'ni formulasi shundayki, buni it bu yerda subjekt emas. It bu yerda obyekt, object. Object plus MSR plus, ya'ni object plus to be plus verb bo'ladi. Yoki idi, not orifler ro'yxati bo'lmasa idi qo'shiladi. Ya'ni qarangki, to be dan keyin ham verb kelishi mumkin ekan. Yoki idi nasi kelishi mumkin ekan, bu qaysi zamon bo'lar ekan? Passive voice bo'ladi. Ya'ni object plus to be plus verb yoki idi. Endi buni agar o'tgan zamonga o'tkazmoqchi bo'lsak, was bo'lib qoladi. Ya'ni to be emissar holatida hozirgi presentda turgan bo'lsa, bu endi was verb o'tib qoladi xolos. Ya'ni yana o'sha qoida davom etyapti, xuddi present continuousga o'xshaydi. Lekin felga bu yerda endi ing emas, ed qo'shiladi yoki noto'rifilar ro'yxatida bo'lsa v3 qo'shilib qoladi. Va e'tibor endi subjektga emas, obyektga qarab qolyapti. Masalan, yuqorida bekorga ochko ishlama degan gapni aytib o'tmadik, ya'ni ochko kimga qarab ketishini tushuntirishga oson bo'lishi uchun aytgandik. Masalan, men xonamni har kuni tozalayman deydigan bo'lsangiz, siz o'zingizga ochko ishladingiz. Bu degani e'tibor kimga qaratilindi? Sizga qaratilindi-da bu yerda. Siz xonangizni har kuni tozalashingizni aytayapsiz va e'tibor sizga qaratilyapti. Endi xonam har kuni tozalanadi deydigan bo'lsa, endi e'tibor nimaga qaratilyapti? Jarayonga, ya'ni obyektga nisbatan amalga oshirilayotgan jarayonga qaratilyapti. Yoki har yili Amerikadan yoki arab mamlakatlaridan aytaylik banan olib kelaman desangiz, siz bananni import qilaman desangiz, demak bu yerda e'tibor kimga qaratilyapti? Sizga. Lekin har yili
Arab mamlakatlardan banan import qilinadi desiz, mana endi bu narsa jarayonga qaratilyapti. Yoki yana bir misol. Qorovul har kuni institutimiz eshigini ochadi. Qorovul har kuni institutimiz eshigini soat 9 da ochadi deydigan bo'lsak, ha? Bu yerda nima bo'lyapti? Qorovulga e'tibor qaratilyapti. Lekin institutimiz eshigi har kuni soat 9 da ochiladi deydigan bo'lsak, mana endi nima bo'ldi? Bu yerda kim ochishi bizga qiziq emas. Qanday ochishi ham qiziq emas. Bizga nima qiziq? Muhimi jarayon. E'tibor jarayonga qaratilishi kerak bo'ladi passiv voice'da. Tushunish biroz murakkabga o'xshashi mumkin, lekin mana misollarda aytganimdek, o'zi nima haqida gap ketayotganligini, ya'ni ko'p ishlatilishini bilib oldingiz, ya'ni mas'uliyat bilan yondashishingizni talab qiladi aslida bu. Opam har kuni ko'chani supuradi. Opaga qaratilindi, bu oddiy gap, aktiv gap. Endi ko'chamiz har kuni supuriladi desa, bu passiv gap, ya'ni gapning egasi yo'q. Jarayonga qaratilyapti. Birinchisida opaga qaratildi e'tibor, ikkinchisida jarayonga qaratilindi. Endi davom etyapmiz. The room is kitobga qaraydigan bo'lsak, mana the room bu yerda subject emas, bu object. Is formuladagi to be room bo'lgani uchun is olindi. Cleaned every day, xona har kuni tozalanadi. Kim tomonidan? Noma'lum. Va bu yerda e'tiborni demak qayerga qaratmoqchi? Jarayonga qaratmoqchi. Shuning uchun ham passiv voice'dan foydalandi. Endi the room was cleaned yesterday bo'lsa, endi bu kecha, xona kecha tozalandi. The room ya'ni object holatida was cleaned yesterday. Xona kecha tozalandi. Kim tozaladi? Bilmaymiz. To'g'rimi? Yana davom etyapmiz. Pastda endi bir aktiv gap bilan passiv gapni bir-biriga solishtirib beryapti sizga. Somebody cleans the room every day. Somebody deb o'rniga biz taxminiy bir ismni olaylik. Qisqa Anvar, ha? Masalan, Anvar cleans the room every day. Anvar xonani har kuni tozalaydi. Present simple, to'g'rimi? Anvar subject plus verb plus complementar, ya'ni object holatda ketyapti. Yuqorida aytdik, complementar aslida object. Endi qaranglar, xuddi shu object, ya'ni tepasiga yozib qo'ysangiz ham bo'ladi. Sanjar deb Anvar tepasiga subject, clean tepasiga verb, ha? Va the room tepasiga object deb yozib olsangiz osonroq tushunasiz. Anvar cleans the room every day. Bu aktiv gap, chunki gapning egasi bor va e'tibor gapning egasiga qaratilyapti. Endi xuddi o'sha the roomda mundoq olib o'tyapti-da gapning boshiga subjectni uni qo'yib qo'yyapti. The room is cleaned every day. Xona har kuni tozalanadi. Kim tozalaydi? Bilmaymiz. Bizga buni chunki qizig'i yo'q. Chunki passiv voice'da gapirdi. Demak, bu yerda jarayonga e'tibor tortmoqchi. Xona har kuni tozalanadi. Ya'ni siz ham mehmonxonaga borib turib, xonalar tozami deydigan bo'lsangiz, Anvar har kuni xonani tozalaydi demaydi, ya'ni farroshda aytib o'tirmaydi albatta, to'g'rimi? Lekin xona har kuni tozalanadi deydi, siz tushunaverasiz-ku, demak jarayon bo'ladi. Chunki sizga uni kim tozalash, qanday tozalash qiziq emas, tozaligi muhim. Keyingisi, o'tgan zamonda somebody deydi uni, ya'ni Anvarni qo'yapmiz. Somebody cleaned the room yesterday. Anvar xonani kecha tozaladi. Xonani kecha Anvar tozaladi, yoki ya'ni bu yerda ham subject verb ed plus complementar, ash complementar bo'ldi. Object kelyapti yesterday. Ya'ni endi bu yerda gap kim haqida ketyapti? Anvar haqida, ya'ni Anvar tozalaganligi haqida ketyapti. Ochko Anvarga. Lekin the room was cleaned yesterday bo'lganda, ya'ni shundoq o'sha object holatida oldiga olib chiqib qo'yyapti-da, o'tmishga aylantirib qo'yyapti. Subject yo'q bo'lib qolyapti o'z-o'zidan. The room was cleaned yesterday bo'lyapti. To be keldi formula bo'yicha. Demak, xona kecha tozalandi. Nima bo'ldi bu yerda? Jarayon. Jarayonga qaratilgan e'tibor, ya'ni ochko jarayonga ketdi, xona toza. Obyektga nisbatan shu jarayon amalga oshirildimi? Oshirildi. Xuddi shu narsa passive voice bo'ladi. Endi present, past, mana bu yerda sizga tushuntiryapti, ya'ni hozirgi zamonda gapirmoqchi bo'lsangiz, demak qilinadi, olinadi, boriladi, kelinadi, tozalanadi, mashlarda hammasi demak MSR bilan gapiriladi. Chunki hozir ham shu jarayon bo'ladi, to'g'rimi?
lekin qilindi, olindi, tozalandi, boshlandi, boshlanildi, shunga o'xshagan narsa bo'lsa, was bor, o'tmishga o'tamizda, keyin past participle yoki degani bu V3. Ya'ni yo ed qo'sh, noto'g'ri fe'llar ro'yxatida bo'lmasa yoki o'sha V3 dagi holatini ol, masalan, done, made, broken ga o'xshagan deyapti. Demak, formulasini yozib olamiz. Object plus to be plus V3 yoki ed shu bilan yetarli o'zi. Demak, the past participle of regular verbs, ya'ni bu yerda sizga V3 nimaligini tushuntiryapti, buni yaxshi bilasiz. Endi misollar, mana juda ham chiroyli misollar kelgan bu yerda. Butter is made from milk. Qaymoq yoki sariyoq sutdan olinadi. Kim oladi? Noma'lum. Bizga e'tibor nimaga qaratmoqchi? Jarayonga qaratmoqchi. Qachon olinadi? Doimiy olinadi. Present bu. Tipada aytgan, mana present deb aytgan, demak present hisobida. Butter is made from milk. Demak, sariyoq sutdan olinadi. Juda ham ko'p ishlatamiz, so'rim bunaqa gaplarni. Demak, passive voice'ni yaxshi o'zlashtirishimiz kerak imkon boricha. Oranges are imported into Britain. Apelsinlar yoki mandarinlar Britaniyaga import qilinadi, ya'ni kirgazilinadi. Kim tomonidan? Bu bizga noma'lum. Endi shu gapni Anvar import qiladi deydigan bo'lsak, bu aktiv gapga aylanib qoladi. Anvar imported oranges, ya'ni Anvar import qiladi oranges'larni into Britain. Britaniyaga bo'ladi. Tushunarlimi? How often are these rooms cleaned? Mana endi savolida yana o'sha to be oldiga chiqariladi. Bo'ldi. To be doim oldiga savol bo'layotgandi. Bu yerda ham shu qoida. Qanchalik tezlikda xonangiz tozalanadi? Bu demak passiv gap, chunki formulaga tushdi, to be kelyapti, V3 kelyapti yoki idealiy holati. Ya'ni xonangizni qanchalik tezlikda tozalaysiz demadi. Agar shunaqa deganda how often deyarda do you clean your room bo'lardi. Ya'ni sen xonangni qancha tezlikda tozalaysan? Ya'ni siz qatnashardingizmi? Endi bunda aytayapti, xonangiz qanchalik tezlikda tozalanib turiladi. I am never invited to parties. Men hech qachon, bu yerda I subject ma'nosida emas, object ma'nosi kelyapti. Chunki biz aytganmiz, to be dan keyin fe'l kelishi mumkin. Fe'l kelsa ham u ing bilan kelish kerak, bu continuous bo'ladi. Va hozir o'tdik, to be dan keyin fe'l kelishi mumkin. U V3 holatida keladi yoki past participle deb, ha? Endi bu degani, demak shu formulaga tushdim, demak bu yerda I subject emas. Bu object. Men hech qachon bayramlarga, bazmlarga taklif qilinmayman. Ya'ni o'zini object deb qarayapti-da, men taklif qilinmayman deyapti. Ya'ni kim tomonidandir? Kimlardir? Uni hech kim taklif qilmaydi ekan uni. This house was built 100 years ago. Bu uy 100 yil oldin qurilgan. Ana. Bu uy 100 yil oldin qurildi. To'g'rimi? Kim tomonidan? Hech kim bilmaydi. Ko'plikda bo'lsa, this house was built 100 years ago. O'tmishga nima qilyapti sizga? Misol, ya'ni passive voice, ya'ni o'tmishdagi passive voice tushuntiryapti sizga. Bu uylar 100 yil oldin qurildi. Kim? Bizga noma'lum va buni qizig'i ham yo'q. Endi pastda yana bir nozikroq hudud bor. Juda ko'p marta eshitganmiz. I was born in London, ya'ni I was in 1995. Xullas shunga o'xshagan narsa ko'p ishlatilinadi. Men masalan 2000-chi yilda tug'ilganman deydigan bo'lsa, 95-chi yilda yoki 85-chi yilda tug'ilganman demoqchi bo'lsam, I was born in 1995. Men 95-chi yil tug'ilganman. Ya'ni bu yerda subject bor-ku, men deb turibdi-ku degan savol tug'iladi-da. Mana I was born in London. Men Londonda tug'ilganman. In 1958. 1958-chi yilda. Ya'ni yaxshilab tushunib olamiz shu narsani. O'zi umuman shu joyda ozgina nima bor xolos, buni shundayligicha yodlanib ketgan va nimagaligini aytib o'tamiz xolos bitta.
Ya'ni siz o'zidan o'zingiz tug'ilmaysiz. Hech kim o'zidan o'zi tug'ilmaydi. Tug'iltiriladi. Ya'ni onasi qatnashishi kerak. Bu yerda siz bo'lib ulgurmagansiz hali. Ya'ni subjekt ega bo'la olmaysiz. Buni egasi boshqa, aslida ona. Ona bo'lganligi uchun, lekin onani bu yerda yozilmaganligi uchun ham men tug'ildim deyiladi, lekin asl tarjima men tug'iltirildim bo'lish kerak edi. Kim tomonidan? Ona tomonidan. Shuning uchun ham bu yerda passiv voice ishlatilyapti. Ya'ni siz bu yerda I subject deya olmaysiz, hali subject bo'lib ulgurmagan. Shuning uchun ham bu passiv voice gapiriladi. Bu noto'g'ri fe'l born asli xuddi ayiq so'zidagi born bo'ladi. Born bo'ladi degani. Ya'ni bu V3 holatda kelyapti aslida. Aslida V1 holatda beer bo'ladi. Tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Endi passive voice'da gapirishni ko'pchilik ma'qullaydi. Bu qaysi ma'noda? Masalan, siz passive voice'da ham, past simple'da ham yoki boshqa present simple'da ham passive voice'da ham gapirsangiz bo'laveradi aslida, moslashtirib, gapni kelishtirib. Lekin passive voice'da gapirish gapni ancha chiroyliroq ko'rsatadi va bu IELTS'da ham qadrlanadi. Masalan, ikkinchi gapni ko'raylikmi? Passive voice plus by kelyapti. Ya'ni by degani orqali yoki tomonidan degani. Atayin ikkinchi gapdan ko'ryapman, birinchi gapni keyin tarjima qilib beraman, tushuntirish oson bo'lishi uchun. The telephone was invented by Alexander Bell in 1876. Telefon Alexander Bell tomonidan 1876-yilda yaratilindi. Ya'ni xuddi shu tomonidan degan so'zni yoki orqali degan so'zni by beradi bizga. Ya'ni gapni egasini by beradi. Mabodo shu narsani kim qilganligini bermoqchi bo'lsangiz, demak by orqali berishingiz kerak. Endi Alexander Bell 1876-yilda telefonni yaratdi degandan ko'ra 1876-yilda telefon Alexander Bell tomonidan yaratilgan desa, mana gap badiyroq, hamda chiroyliroq tus olyapti, shuning uchun ham bali ham shunga yarasha. My brother was bitten by a dog last week. Mening ukam it ukamni tishlab oldi degandan ko'ra, ya'ni ukam it tomonidan tishlandi deyapti, ya'ni juda ham bir nima deydi? Passive voice avval gapirib oldi-da, my brother was beaten deyapti. Mening ukam tishlandi. Kim tomonidan? Yoki nima tomonidan? By a dog last week. O'tgan hafta. Endi tepadagi nimaga qaytyapmiz? We were woken up by the noise. Biz uyg'otilindik. Shunday qolsa, demak, bo'laveradi. Lekin bu o'shani gap kim tomonidan yoki nima tomonidanligini qo'shib qo'yish, mana shu passive voice by orqali berilyapti. By the noise. Shovqin tomonidan biz uyg'otilindik. Ya'ni shovqin bo'ldi, shuning uchun uyg'ondik demoqchi. Biz shovqin orqali uyg'otilindik. Endi tepadagi gapga ham shuni moslab ko'ramiz. The room is birinchi gapi. The room is cleaned every day. Ha? Demak, xona tozalanadi har kuni. Endi Anvar tomonidan tozalanadi deb, ya'ni gapni chiroyliroq tus oldirish va passive voice gapirish maqsad bo'lsa, demak Anvar cleans the room every day desa ham bo'ladi. Anvar har kuni xonani tozalaydi bo'lib qoladi unda. Lekin xona har kuni Anvar tomonidan tozalanadi demoqchi bo'lsak, the room is cleaned by Anvar every day. Ya'ni vaqt doim oxirda keladi 90% holatda. Ya'ni doim oxirga qo'yamiz degan bo'laveradi aslida. Xona Anvar tomonidan har kun tozalanadi. Mana endi gapda subjekt qatnashib qoldi, lekin bu komplementar to'ldiruvchi hisobiga o'tib qolyapti endi. Endi o'tmishga, the room was cleaned yesterday. Xona kecha tozalandi. The room was cleaned by Anvar yesterday. Xona kecha Anvar tomonidan tozalandi bo'ladi. Demak, umumiy xulosalaydigan bo'lsak, passive voice, ya'ni passive gap shunday bir gapki, bu yerda e'tibor egaga qaratilmaydi, shuning uchun ham subjekt emas, object oldiga chiqib qoladi. Ya'ni object oldiga chiqib turib, e'tibor jarayonga qaratilinadi. Qilinadimi, yo'qmi, kim qilgani bizga unchalik qiziq bo'lmaydi. Lekin kim qilganligini qo'shmoqchi bo'lsak, by bilan berib qo'yaveramiz uni ham, yanada chiroyliroq qilib gapni. Tushunarli-ya, demak. Passive voice o'z nomi bilan
ega pastga o'tib ketadi, ya'ni passivlashadi-da. Bu yerda holat, ya'ni jarayon muhim ahamiyat kasb qilib qoladi. Demak, o'ng tomonni astoydil ishlaymiz morfini. Tushundingiz, mavzu oddiy mavzu emas, lekin juda ham kerakli mavzu, lekin qiyin ham emas, qiziq mavzu, tushunsa bo'ladi. Faqat ko'proq mashq ishlash kerak. Va berilgan hikoyamizda ham juda ham ko'p misollar kelingan bunga. Uni ham tarjima qilib chiqadigan bo'lsangiz, o'z-o'zidan hammasi o'z o'rniga tushib ketadi. Tahlilini ko'rib chiqamiz. Xudo xohlasa guruhda shu bilan muammoingiz hal. Inshaalloh. Sizlar Mr. English Academy'sining Murphy uchun maxsus mavzulashtirilgan audiosini tingladingiz. Shu o'rinda administratorimiz yana bir aytib o'tdi. Raqamimizni aytib o'tishimizni, agar bizning akademiyamizda ta'lim olmoqchi bo'lsangiz, 93 kodi bilan 062 22 11 raqamiga qo'ng'iroq qilib, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Sizni safimizda ko'rishdan biz albatta xursand bo'lamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Thank you.